Do'stlar, ishi подарка larni oldik. Qaranglar. Batafsil tushuntirib o'taman. Har xil подарка bor, ko'rib turibsizlar yana. Холодильник dan tortib kir mashin, духовка, televizor, kolonka, har xili bor yana. Gaz plita ham bor. Buni utib olish shartini bildingizlar. Avtobozorga kelasizlar, любой mashinani olasizlar, xohlagan birini. Masalan, sizlar Nexia 3 keldingizlar, Nexia 3 ni oldinglar yana. Qaranglar, bularni, u подарка larni pullari bularni ustiga hech qachon qo'yilmagan, hammasi aytib o'taman. 20 yil Nexia 3 95 million so'mga kelasizlar, olasizlar. Tanlaysiz, подарка ngiz bor. Endi qarang. 20 yilni aytdim. Endi qaranglar, nima qaranglar. Cobalt sevadi ko'pchilik klientlarimiz. Cobalt sevadigan klientlarimiz uchun nima qaranglar. Paket MCM degan Cobalt yine. Заводской ishlari paketlari bilan gullik narsa. Yine gullik hali. Shu справка da qaranglar. Monitorda подогрев сиденья oladi, rullari, bu круиз контроль, multimedia, tablo o'zgargan. Gullik. Qaranglar. Hech qanday aytib ustidan minmay. O'zini salon narxina kelib olasizlar ishi mashinani. Ya'ni 156 million 100 ming so'm. Egadan ketdi masalan. 156 million 100 ming so'm oldingizlar. Borasizlar, bir подарка tanlaysizlar. Chiqqan подарка ni olib ketasizlar. U холодильник mi, kir mashinmi, gaz plitami, har xil. Masalan, Damas yine. Damas oldingizlar. Borasizlar, tanlaysizlar, bir подарка sizlarniki. Do'stlar, foydalanib. Do'stlar, ishi подарка larni oldik. Qaranglar. Batafsil tushuntirib o'taman. Har xil подарка bor, ko'rib turibsizlar yana. Холодильник dan tortib kir mashin, духовка, televizor, kolonka, har xili bor yana. Gaz plita ham bor. Buni utib olish shartini bildingizlar. Avtobozorga kelasizlar, любой mashinani olasizlar, xohlagan birini. Masalan, sizlar Nexia 3 keldingizlar, Nexia 3 ni oldinglar yana. Qaranglar, bularni, u подарка larni pullari bularni ustiga hech qachon qo'yilmagan, hammasi aytib o'taman. 20 yil Nexia 3 95 million so'mga kelasizlar, olasizlar. Tanlaysiz, подарка ngiz bor. Endi qarang. 20 yilni aytdim. Endi qaranglar, nima qaranglar. Cobalt sevadi ko'pchilik klientlarimiz. Cobalt sevadigan klientlarimiz uchun nima qaranglar. Paket MCM degan Cobalt yine. Заводской ishlari paketlari bilan gullik narsa. Yine gullik hali. Shu справка da qaranglar. Monitorda подогрев сиденья oladi, rullari, bu круиз контроль, multimedia, tablo o'zgargan. Gullik. Qaranglar. Hech qanday aytib ustidan minmay. O'zini salon narxina kelib olasizlar ishi mashinani. Ya'ni 156 million 100 ming so'm. Egadan ketdi masalan. 156 million 100 ming so'm oldingizlar. Borasizlar, bir подарка tanlaysizlar. Chiqqan подарка ni.